Yani quyidagi tenglamalarni yechamiz. Birinchisi. Yerda tenglamaning ko'rinishi quyidagicha. Arsinus A teng arsinus B. Bunda tenglamalarni yechish uchun biz bu tenglamalardan quyidagi tenglamaga o'tamiz. A teng B shu bilan bir vaqtda A minus 1 dan kattaroq ketgan A kichikroq teng 1. Mana bu sistemaga o'tamiz. Bu yerda B ga ham yozishimiz mumkin shunday tengsizliklarni. Masalan, minus 1 dan 1 deb yozishimiz mumkin, lekin A B ga teng bo'lganligi sababli B ham mana shu tengsizliklar, mana bu tengsizlikni qanoatlantiradi. Shuning uchun bittasini ko'rishimiz yetarli. Umuman olganda qaysi biri soddaroq bo'lsa, shuni olamiz. Mana bu tengsizlik soddaroqmi yoki mana bu tengsizlik soddaroqmi? Shuni olamiz. Va birinchi tenglamani yechamiz. Bu yerda A ning o'rnida x, B ning o'rnida 1 minus 2x kelyapti. Va bu tenglamadan demak x teng 1 minus 2x tenglamaga o'tamiz va mana bu tenglikni yozamiz. X minus 1 va 1 orasida bo'lishi kerak. Bu tenglamani yechamiz. Keyin mana bu tengsizlikni tekshiramiz. 2x'ni chap tomonga o'tkazamiz. 3x teng 1, x teng 1 taqsim 3. 1 taqsim 3 mana bu oraliqqa tegishli. Demak bu ildiz ekan. Shunday qilib tenglamaning ildizi 1 taqsim 3 ekan. İkinci tenglamaga o'tamiz. Arkosinus arkosinusga teng bo'lyapti. Bu yerda biz quyidagi munosabatdan foydalanamiz. Arkosinus A teng arkosinus B. Bu quyidagi bu tenglik quyidagi bu tenglama quyidagi tenglamaga teng kuchli. A teng B va minus 1 dan katta yoki teng A, kichik yoki teng B. Bu yerda ham xuddi yuqoridagidek mulohazalarni yuritishimiz mumkin. Mana bu yerda 1. İkinci tengsizlikning o'rniga biz minus 1 kichik yoki teng B, kichik yoki teng 1 tengsizliklarni olishimiz mumkin. Bu yerda ham biz A va B ni A va B ifodalariga qaraymiz. Qaysi biri soddaroq bo'lsa shuni olamiz. Agar A ni ko'rinishi soddaroq bo'lsa mana bu tengsizlikni yozamiz. Ya'ni mana bu sistema. Agar B ni ko'rinishi soddaroq bo'lsa bu tenglama bilan bu tengsizlikni olamiz. Xo'p, shunday qilib mana bu tenglamadan biz A teng B, ya'ni x teng 3 minus 2x tenglamani hosil qilar ekanmiz. Va tengsizlik minus 1 dan 1 gacha x. Dastlab tenglamani yechamiz, tengsizlikka olib borib qo'yamiz, tekshiramiz. 2x ni chap tomonga o'tkazsak 3x teng 3 x teng 1 ekanini hosil qilamiz. 1 mana bu oraliqqa tegishli, tenglik belgisi bor. Demak mana bu ildiz ekan. Demak tenglamaning ildizi x teng 1 ekan. Xo'p, endi keyingi tenglamaga o'tamiz. Bu yerda x arktangens x teng 1. Tenglamaning nechta ildizi bor? Bu yerda tenglamani yechish talab qilinmayapti. Tenglamaning nechta ildizi bor degan savolga javob berishimiz yetarli. Keling, buning uchun biz grafik usuldan foydalanamiz. Dastlab tenglamani quyidagi ko'rinishda yozamiz. X ga bo'lib borib arktangens x teng 1 taqsim x ko'rinishida yozamiz. Xo'p, x 0 bo'lib qolsa-chi? Har doim bo'layotgan son bo'linayotgan ifodaga biz bo'layotgan ifodamizga biz shu savolni qo'yishimiz kerak. Shu ifoda 0 ga teng bo'lib qolsa-chi, x teng tenglamaning ildizi emas. Chunki x o'rniga 0 qo'ysak, chap tomon 0 ga teng bo'ladi, o'ng tomon 1. Tenglik bajarilmaydi. Shu sababli, demak, mana bu tenglam bu tenglamani yechish uchun bu tenglamani yechish yetarli. Xo'p, endi ikkita funksiyani qaraymiz. Y teng arktangens x va y teng 1 taqsim x funksiyalarini qaraymiz. Ularning grafiklarini quramiz. Arktangensning grafikini quramiz. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Arktangens x o'suvchi funksiya. Mana bu ko'rinishda bo'ladi. Bu nuqta pi taqsim 2, bu nuqta minus pi taqsim 2, bu koordinatlar boshi x, y.
Ana grafiğini kurduk. Yani y'den bir taksim x fonksiyonun grafiğini kuramız. Yani bunun grafiği hiperbolada ibaret. Ana bu görünüşte bulundu. Bak ne işte noktada kesişi yaptı? İki tane noktada kesişi yaptı. Ana birinci nokta. Absisasını x1 ile belgeledik. Ana bu ikinci nokta. X2. Yani bu teğnemenin ildizleri x1 ve x2 bulundu. Diyor ki teğneme iki de ildizge egeyken. X1, x2. Diyor ki teğnemenin ildizlerini tapış talap kılınma yaptı. Demek cevap iki de. Demek ildizleri sonuna açımız yeterliydi.